Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun Toshkent viloyati Yangiyo'l tumaniga keldik. Albatta, videoni oxirigacha ko'ring. Ko'pchilik bizadan arzon hovli ko'rsating, mol hol boqishga sharoiti zo'r bo'lsin deyishadi. Hozir biz Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani Samarqand mahallasi mashhur ko'chasidagi bitta xonadonga keldik. Uyimizda yer maydon 10 sotik. Ko'rib turganimizdek, aholi yashaydi. Yaqinimizda, ya'ni Chirchiq daryosi o'tgan. Juda ham yaqin deyishyapti. Albatta, kelib ko'rsangiz bo'ladi. Mana uyimizni asosiy tashqi fasadi, yo'laklari betonlashtirilgan, стяжка qilib qo'yilgan. Demak, xonadonni ko'rib boramiz. Uyning bahosi 65 ming dollar, ya'ni yer narxida sotilyapti. Срочный pul kerak bo'lgani uchun sotib olishyapti. Mana xonadonimizni ko'rinishi, kirganimizda asosiy o'ng qo'lda kirish eshiklari bo'ladi. Hovlimizda mevali daraxt ekib qo'yilgan. Bemalol bu yerda siz o'zingiz xohlagan ishlarni qilishingiz mumkin. Hovlini e'tibor bering, to'rt burchak, ya'ni burchakli uy emas yoki nima deydi. Hovlimizga bemalol avtomashina qo'yadigan joylari bor. Basseyn qilish uchun imkoniyatlarimiz bor. Suv, gaz, elektr muammosi yo'q ekan, faqat gaz hali ruxsat olinmagan, olib kirishmagan. Gaz truba turibdi, bemalol ko'chib kelgandan keyin gaz kiritib olsangiz bo'ladi. Havosi juda ham toza ekan. Uyning narxini aytib o'tdik, 65 ming dollar. Ya'ni kelishtirib berishadi, uy egalarini kelishaverasiz. Bu yoqda bitmagan xonamiz bor ekan, bitta garaj, и bitta xona bor ekan. Ichiga kirib o'tirmaymiz. Mana shu yarim holatda bitgan uyimiz. Asosiy eshik rom, derazalar и потолок ishlari qolgan va rang berib qo'ysangiz bo'ldi. Uning asosi xom g'ishtdan bo'lgan ekan, ya'ni ma'lumot o'rnida aytib o'tyapman. Harakat qilib bitirib yashaydigan joy ekan. Havosi juda ham yoqdi menga. Albatta, 65 ming dollarga hozir ikki xonalik kvartira olish mumkin. Bu yerda shahardan uzoq bo'lmagan. Hozir yarim soatda yetib keldik Toshkent shaharidan. Demak, bemalol ushbu xonadan sotib olsangiz bo'ladi. Albatta, videoga like bosing. Ekranda uy egalari nomerini qoldiraman. To'g'ridan to'g'ri telefon qilib, xonadon egalaridan sotib olsangiz bo'ladi. Hozir bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita xonamiz bor ekan, do'stlar.